Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi manzil Yunusobod tumani 3-chi mavze, shundoq Marvarid hamda Ibr zapravkalarini shundoq yonidan kiriladi. Ko'rishingiz mumkin, bugungi planirovka fransuzkiy planirovkadan iborat. 3-ta xona, o'zini addemli hammomi hamda o'zini sanuzeldan iborat. Sizlarga kirishdan ko'rsatib o'taman. Bu kiruvish xonaning eshigimizi hamda mana to'g'rida bitta xona. Sizlar bilan birgalikda YouTube kanalimiz uchun ko'rsatib o'taman. Bismillah. Mana ko'rishingiz mumkin. Aslida bu xonalarimiz tayyor remontdan chiqqan. Tayyor turib yashaydigan. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yoqda chetida oddiy stroyni mebel uchun joylab tashlab o'tilgan. O'zimizani eski atapletini sistema yenge boyla kılınca elektrik esen teknik işler tayyor kılıp bulunca hem de uzun zamanı hazır kundi moda gütken hayta keşuları koyulgen azlı bana konuşuyla onka atacın toşaklarını beri uçu muşuya boylarımızı şirali koyulgen hem de uyumuzu kırışız ben kalide oradan onun tamamında yine bitti. Xonamizni joylashgan. Mana aziz obunachilar ko'rishingiz mumkin, bu xonamiz ham bitta xolasiyli detskiy, xolasiyli roditelskiy qilsangiz bo'ladi. Hamda shu ichkarisini o'ziga o'zini stroyli shkaflari qilingan. Tepasida ham o'zini eski shkaflari mavjud. Bu joyimizda o'zini hammom joylashgan. Ko'rishingiz mumkin. Tayyor atapletchining sistemalar bilan birga. Bu uyimizdagi ikkinchi xona. Koridordan kirishingiz bilan mana bu yoqda yana bitta xonamiz mavjud. Bu xonamiz uyimizning katta bitta mehmonxonasi. Mana aslida ko'rishingiz mumkin. Juda ham katta. Uy egalari tomonidan balkon qo'shib yuborilgan, o'shani hisobiga shunaqa holatda juda ham katta shaklda bo'lib turibdi. Mana ko'cha oynalari tayyor akfadan qo'yilgan, havo almashtirish hamda quyosh nurlari tushish maqsadida atapetchini sistemasi boshqa talab qilingan. Yerlarimiz tarket qilingan, devorlar mo'yishya bo'yladan foydalanilgan. Juda ham arzon narxlarda sotishyapti. Pastda uy egalarining raqamini qoldiramiz. Bizning nomimizda bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu yoq tomonimizda yana bitta xonamiz joylashgan. Buni oshxona qilib foydalanish uchun qo'yilgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham o'zini moykasi, xolasiyli bu yoqqa gaz mana qo'ysangiz bo'ladi. Hamda shu yerda o'z ovqatda aylanib bitta uglevod sifatida ovqatlanish maqsadida foydalanish to'g'risida bitta joy ajratilgan. Umumiy ko'rsanglar ham bo'ladi. Bemalol bitta oila yashab, shu yerda ovqatlansa bo'ladi. Hamda uyimizdan bitta umumiy sanuzel joylashgan. Aslida pastda uy egalarining raqamini qoldirib o'tamiz. Ma'qul kelgan bo'lsa, yaqinlarga ulashinglar. Uy bozor TV hamda Uy bozor Plus kanallari uchun maxsus olindi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.